Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Qo'shrabotda Samarqand Davlat Universiteti bog'i yaratildi. Nimaga aynan Qo'shrabotda? Bu hududda suv tanqisligi, ekilgan nihonni ko'kartirish mashaqqatligi barchaga ma'lum-ku. Lekin Samarqand Davlat Universiteti mutasaddilari prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida bog' barpo etish uchun Qo'shrabot tumanini tanladi. Ko'cha o'tayotgan inson hayotni sevishiga, farzandu nabiralarini yaxshi ko'rishiga ishonaman, deydi Samarqand Davlat Universiteti rektori professor Oliy Majlis Senati a'zosi Rustam Xolmurodov. Bundan ham muhimi, ko'chat qadayotgan odam eng avvalo vatanini sevadi, uning go'zal tabiatini qadrlaydi. Prezidentimiz nima uchun Yashil makon umummilliy loyihasini e'lon qildi? Buning bosh sababi u kishi hammadan ham ko'proq vatanini, xalqini yaxshi ko'radi. Ularni salomat bo'lishini istaydi. Inson sog'lom bo'lishi uchun avvalo tabiat sog'lom, havo musaffo bo'lishi kerak. Buning uchun 7 yoshdan 70 yoshgacha hammada ekologik madaniyat shakllanishi, farzandlarimizga oila va ta'lim dargohlarida ekologik tarbiya berilishi shart va zarur. Biz kamida yarim asr davomida tabiatni savodsizlarcha, yovuzlarcha, o'zimiz istagancha idora etdik, unga tuzalmas jarohatlar yetkazdik. Tabiatda uchraydigan juda ko'plab noyob, shifobaxsh giyohlarni, dov-daraxtlarni yo'qotib ketishiga sababchi bo'ldik. Daraxt ekishni emas, daraxt kesishni odatga aylantirdik. Lekin tabiat ham ko'p kuttirmasdan o'z hukmini o'qidi. Ofat keltiradigan shamollar, mislsiz isishlar, ketma-ket takrorlanayotgan qurg'oqchiliklar, iqlim o'zgarishlari insoniyatni o'ylashga, xatolarni takrorlamaslikka, ona tabiatni asrashga undamoqda. Qo'shrabot tumanida biz bog' yaratish loyihamizni izchil davom ettiramiz. Prezidentimizning yashil makon g'oyasi eng chekka tuman va qishloqlarga yetib borishiga o'z hissamizni qo'shamiz. Nafaqat Qo'shrabot, balki Nurobod, Kattaqo'rg'on va boshqa tumanlarda ham Samarqand Davlat Universiteti bog'lari paydo bo'ladi. Prezidentimiz ilgari surgan loyihada universitetimiz professor o'qituvchilari, talabalari faol ishtirok etadi. Bu ishtirok avvalo aholi o'rtasida ekologik savodxonlikni shakllantirish, tabiatga daxldorlik tuyg'usini uyg'otish kabilarni o'z ichiga oladi. Samarqand Davlat Universiteti olimlari tomonidan Yashil makon loyihasi yuzasidan taklif va tavsiyalarni o'z ichiga olgan qo'llanma tayyorlashga kirishildi. Shuningdek, Samarqand viloyatining tabiiy jo'g'rofiy sharoitidan kelib chiqib, qayerda qanday ko'chatlar o'tkazish, ularning parvarishi bo'yicha ham aniq ilmiy xulosalar, takliflar berishga, chop etishga, targ'ibot ishlariga alohida e'tibor qaratmoqchimiz. Qo'shrabot tumani, O'rozmat va Qoratosh qishloqlari yo'lining ikki tarafida Yashil makon umummilliy dastur doirasida Samarqand Davlat Universiteti bog'i yaratildi. Ayni paytda uzunligi 1 kilometr, umumiy maydoni 4 gektarni tashkil etgan hududda amaliy ishlar nihoyasiga yetkazilmoqda. 2 kun davomida universitet bog'iga jami 1,5 ming tub o'rik ko'chati ekildi, deydi universitet rektori Rustam Xolmurodov. Xo'sh, bu maydonga qanday daraxtlar ekilmoqda? Ular Qo'shrabot tumanining issiq yozlariga dosh bera oladimi? Bunga qanday ilmiy asoslar bor? Biz bu savollar bilan Agrobiotexnologiyalar va oziq-ovqat xavfsizligi fakulteti dekani dotsent Toshpulat Rajabovga yuzlandik. Juda ham to'g'ri ta'kidladingiz. Haqiqatan ham Qo'shrabot sharoiti bu iqlim nuqtai nazaridan juda ekstremal sharoit hisoblanadi. Yozi issiq, qishi sovuq hisoblanadi. Ko'chatlar ekilgandan keyin, o'tkazilgandan keyin eng asosiy bir masala, eng asosiy muammo mana shu ko'chatlarni qurg'oqchilik davridan quritmasdan ko'kartirib olish eng asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Mana shu muammoni, mana shu masalani ilmiy jihatdan to'g'ri bir hal etish maqsadida biz shunday bir yondashuv qilyapmizki, ko'chatlar bilan birgalikda tajribadan, sinovdan o'tgan suvni o'zida saqlab, mana shu qurg'oqchilik davrida ko'chatlarga sekinlik bilan o'sha namlikni, suvni ta'minlab beradigan gidrogel bir moddasidan foydalanyapmiz. Bu moddani o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, mana yuqorida ta'kidlaganimizdek, shu qurg'oqchilik davrida, ya'ni o'sha yozning issiq pallasida ko'chatlarga shu namlikni, suvni
berib turadi. Ya'ni mana shu gidrogel o'zini o'ziga juda katta miqdordagi namlikni yoki suvni o'ziga shimib, mana shu qurg'oqchilik davrida ko'chatlarga berib, uni o'sha qurg'oqchilik davridan chiqishiga, eson omon yoki qurimasdan chiqishiga katta imkoniyat yaratadi. Yana bir narsani bu yerda ta'kidlash kerak, biz dunyo tajribasidan o'tgan to'rt xil gidrogeldan foydalanyapmiz. Ya'ni bu Fransiyada, Germaniyada va Hindiston va o'zimizni mahalliy O'zbekiston sharoitida ishlab chiqarilgan gidrogellardan foydalanyapmiz. Demak, mana shu ko'chatlarni aynan mana shu qurg'oqchilik hududlarida, yo'l yoqalarida o'sha ko'chatlarni ekish maqsadida mana shu ilmiy nuqtai nazardan yondashib, ko'chatlarni qurg'oqchilik davridan quritmasdan olib chiqish asosiy maqsad qilingan. Mana shu masalani amalga oshirishda, mana shu masalani yechishda shu gidrogel bizlarga juda katta yordam beradi. Ushbu bog'ning uzunligi 1 km, umumiy maydoni 4 gektar deb belgilangan. Ushbu hududga jami qancha daraxt ekishga maqsad qilingan? Ushbu hududda biz hozir 1,5 ming tub ko'chat tublarini ekishni rejalashtirganmiz. Albatta, yuqorida ta'kidlaganimizdek, bu birinchi marta, ilk marta mana shunday bir innovatsion, yangi ilmiy yondashuv asosida ekilayotgan ko'chatzor yoki bog' hisoblanadi. Mana yuqorida ta'kidladik, biz 4 ta davlatdan olib kelingan gidrogeldan foydalanyapmiz. Demak, xulosamiz shundan iborat bo'ladiki, mana shu ko'chatlarni qurg'oqchilik davridan eson-omon chiqarib olishga, uni quritmasdan ko'kartirib olishga qaysi gidrogel bizlarga yordam bera oladi? Mana shunday bir ilmiy xulosa va ilmiy yakun sifatida biz butun respublika miqyosida o'sha gidrogellardan foydalanib, ko'chatzorlar, bog'zorlar tashkil etishni biz tavsiya qilamiz. Albatta, bu Qo'shrabot bilan cheklanib qolmaydi, chunki mana yuqorida o'zingiz ta'kidladingiz, muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan Yashil makon umummilliy loyihasi bu butun O'zbekiston bo'yicha demak olib boriladi. O'sha mana shunda ko'chatzorlar, ko'kalamzorlashtirish ishlari butun respublikada olib boriladi. Shu nuqtai nazardan biz Samarqand viloyati misolida oladigan bo'lsak, mana Qo'shrabot tumanida ishto boshlagan bo'lsak, bu boshqa qurg'oqchil mintaqalarda, balki xususan o'sha Nurobod tumanida yoki mana Pastdarg'om tumanlarida, Kattaqo'rg'on tumanlarida bu tajriba keng joriy etiladi. Bu jarayonga aynan kimlar jalb qilingan? Mana yuqorida ta'kidlab o'tdik, bu aynan ilmiy yondashuvlar asosida olib borilayotganligi uchun biz ko'chatlarni ekish jarayoniga fakultetimizda tahsil olayotgan doktorant va magistrlar bunga jalb qilingan. Bir tomondan ular uchun bu juda katta amaliyot bo'ladi. Ikkinchi tomondan albatta mutaxassis nuqtai nazardan mana shu doktorantlarimiz, professor o'qituvchilarimiz albatta bu yerda bosh bo'lib, o'zlarini maslahatlarini, qanday ekish kerak, qanday chuqurlikda ekilish kerak, o'sha gidrogel bilan aralashtirib, masalan, tuproq aralashtirilgan holda, gidrogel bilan birgalikda go'ngni aralashtirgan holda qanday ekish metodikasi bu yerda hammasi o'sha ilmiy asoslangan holda amalga oshirilyapti. Shu nuqtai nazardan biz professor o'qituvchilarimiz, doktorant va magistrlarimizni jalb qilgan holda mana shu ko'chatlarni ekish, o'tkazish ishlarini olib boryapmiz. Samarqand davlat universiteti Qo'shrabotga kelib ko'chat ekadi deganda to'g'risi ishonish ozroq qiyinroq bo'ldi. Chunki Qo'shrabotga har kim kelavermaydi. Bu tuman markazidan, viloyat markazidan qariyb 100 km. Mana shu turgan joylarimiz 130, 140 km uzoqlikda. Keyin bu yerda sug'orish tizimi ham mana ko'rib o'tiribsiz, og'ir, og'ir. Lekin mana shu kep birdan boshlamanglaringiz bo'yicha rahmat demoqchiman. Mana shu sayyoraga qo'shilganlar uchun asosan bu Rustam va Ibrohim boshchiligidagi jamoani e'tibori deyman, yurt boshimiz o'zi sayyor akalariga ham ma'naviy, ham moddiy, ham kerak bo'ladigan bo'lsa, xalqni ko'tarish nuqtai nazaridan bir aqlli javobi deb hisoblayman. Ya o'z navbatda tanlagan joylaringiz ham juda yaxshi joy tanlagansizlar. Mana hozir kelib sizlar hajakalda boshlamanglar ekmadilaringiz. O'z navbatida yerda tanlandingiz, yaxshilab pishitib haydalandingiz. Bundan tashqari mana bu gidrogellarni 4 ta davlatnikini olib kelib, bu yerda katta seminar qilib, buni afzalliklarini ko'rsatib, qulayliklarini ko'rsatib ishni boshladingiz. Bu albatta nafaqat bizning nazarimizda sizlar ko'chat ekayapsizlar. Bu bizning xalqimiz uchun ham juda katta yangilik sifatida biz qabul qilamiz. Mana kelib jamoa bilan ishni boshladingiz, ekishdi. Albatta, yaxshi niyat bilan ekilgan ko'chat
ettiği bir adı hasılında. Ana hazır 1 kilometre etrafında, karıp 1,5 bin dona. Ona etrafı yine koşumcu bize koşken tadırımızda karıp şeydi 3 bin dona. Daha olası sıfatlı sarı köçetler vayge itedi ve bu uz meyvesini hasılını verirdi. Bunun için bir vasıda, ben sizlerge, ben şu işletken ilgilerge, Orman direktörümüzge uzunlu çukur minnadavçum bildirmekçim ben. Koşrabat tümen, Yangabat mahallesi, Yaşın Makan Layıkası Dairası da Samarkand Devlet Üniversitesi bağ yaratılmakta. Üniversite alımına teşebbüs kursattı. Bu itirafka layık. Alımlar öz ilmi işlerini, tahkikatlarını ameliyatka cari etmekte. Bu köpürak bizge faydalı. Çünkü bağ ertege bizge kaladı. Bu bağını veredigen sayası da, meyvesi de bizim nebirelerimiz sayala faydalanadı. Meyvelerden yiydi. Yoldan öterken her bir adam şu bağdan faydalanadı. Tabii ki bağını yaratken adamlarını dua kıladı. Benim bundan çok kursam ben. Bu bağ mahallemizde kork buladırken bağ buladıp işandıram ben. Prezidentimiz de taşabüsü bilen bu milli yeşil makam devlet dasturu dairesi de Samarkand vilayetinin Koçrabat tümanında bağ yaratılıyordu. Bu bizde hürmetli rektörümüz teşebbüsü bilen Koçrabat tümanının Orazmat kuşlağı bilen Karataş kuşlağı ortasında bağ yaratılıyordu. Biz, ben özüm şahsen Koçrabat tümanının fukarası sıfatı da şu yurdu tanıladık. Bu demek Koçrabat tümanında bağlar kem, su tankısındaki münasebeti bilen şu bilen bu layıkhanı güdeyen mühim diye hesaplayayım ben. Bunga biz bana bugün 2022 yıl 24. fevral günü gelip hani şu makamda bitti bağ yaratış taşabısı bilen geldik. Şu bağını yaratıyabımız. Hazır.